Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari. Mana bugun haftaning seshanba kuni 16-iyun. Bugun biz Farg'ona viloyati Qo'qon shahridamiz. Qo'qon shahrining sentrida. Bugungi video syomkamiz ko'rib turganingizdek uy sharoitida nasldor qo'ylar boqish haqida bo'ladi. Hammasi Edilboyevskiy porodalar Qirg'izistondan keltirilgan qo'ylardan akamiz uy sharoitida boqishar ekan, shu haqida bo'ladi. Qanaqa qilib yemlashadi, nimalarga e'tibor berish kerak, shular haqida qo'ldan kelgancha video syomka qilishga harakat qilamiz. Bu yerda eng kam qo'ylarimiz 110 kilodan 150-170 kilogacha bo'lgan qo'chqorlarga hammasi Edilboyevskiy hisori qo'ylarimiz, qo'chqorlar. Shu haqida bo'ladi. Videolarimizni yozsa like, yoqmasa dislike bosib o'z fikringizni kommentariyada qoldiring va kanalimizni rivoji uchun podpisa qilib, qo'llab-quvvatlab gruppalarda do'stlaringizga qo'llab-quvvatlab turinglar. Va videoni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, o'ng tomonida, pastki tarafda qizil podpisa tugmasi bor. O'shani bir marta bossangiz, bizga obuna bo'lasiz va biz kirgizib borayotgan videolarni har doim birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. Qani bizdan yiroqlashmang. Biz boshladik, yozib akamizdan so'rab, hammasini nima berishadi, qanday e'tibor berish kerak, hammasini qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Qani biz boshladik. Hurmatli obunachilar, mana video syomkamizni boshladik. Bu yerda 6 ta qo'chqorimiz bor ekan. Keyin narada yana qo'chqorlarimiz bor. Hozir hammasini bir boshdan ko'rsatamiz. Birinchi yem berish jarayonini akamdan so'raymiz. Aka, bular necha mahal edi? 2 mahal yemaydi. 2 mahal yemaydi. Ertalab nima berasiz? O'shani ayting. Ertalab atal beda yerini odikdan chiqarib, qaynatib, makka nimalarni tashlanadi. Makkani qaynatib berasiz. Makka, yana nima berasiz? Bug'doy. Makka, bug'doy, arpa. Arpa. Hammas qaynatib yeyiladi. Birinchi ular qaynatiladi-da, uchalasi. Pishadimi endi ular pishib? Pishgandan keyin beriladi. Pishgandan keyin mana dukadan bularga aralashib beriladi. Sho'lxa berilmaydi. Sho'lxa berilmaydi. Bular bu yerda hozir beda, yana nima bor? Beda yeringo. Beda yeringo dukadan o'tkazilgan. O'sha pishirilgan mazni aralashib berasiz. Aralashib beraman. Qanchadan berasiz bittasiga? Bir paqirdan. Har bittasi. Har bittasi. Mana shunda. Bir paqirdan to'ldirib berasiz. Makka, bug'doy hammasini aralashtirib, buni ham ichida bo'ladi. Ichida ketdi. Obshi, omiqda ham. Omiqda. İçine beda, hamasi içine omuqda olup. Kilogram yok. Kilogram yok. Kutar şakara verir orası. Kutar şakara verir orası. Altı pahar sola şunun geri tarafı. Kedi keçik beyi bitti yine şuna altı pahar. Yerette pahar. Şunu öz pahar. Abi etki haşe, gungülü ara. Gungülü ara, yeşe ara var. Suudu ben içim, suudu altı pasiyan durar ki. Bunlar adenli kiletke demez boş durak. Bunlar birbirini süzmeydi mi? Süzüş abi, ne kadar birbirine kattık. Ne kadar ağzada vermeydi ha? Şimdi koyur, şattı. Qo'chqorlar masalan o'zimiz jaydagi qo'chqor sira suzishib bir-birini mayib qo'yadi. Bular unaqa emasmi? Unaqa bo'libdi. Erkalamoqlar yotaveradi. Yuvosh-a, Edilboyevskiy porodalar bular hammasi. Bular Qirg'iz porodalar. Qirg'iz porodalar, Qirg'izston porodalar. Qayerdan yiqqansiz, sir bo'lmasa bularni. Sobiy bitta jinom olasizmi? Bozorda kelgan, olib kelib berishadi. Ha. Bozorga chiqib tanlab olasiz o'zingiz-a? Bozordan chiqib. Chiroyli kelib qolgan, olinadi, bo'lsam nimaga ko'rsatishadi, aniq olib keltiramiz. Ha. Nimalarmi keyin ular yoshroqdan olib qolasizmi yo уже tish chiqarib nima bo'ldi? 4 kishi bo'lganda olinadi. 4 kishi bo'lganda olasiz hammasini, ha? Aroqroq bo'lsa 4 kishidan olasiz. Yosh yaxshisini olinadi, yemlanadi-da bular. Ha, yosh yaxshisidan 4 kishidan o'sha ko'chati yaxshisi suyagi yo'g'ondan olishar ekan. O'sha 2 mahal berishar ekan. Makka, bug'doy, arpani, arpani. Arpani qaynatib turib, mana ichida nimalar bor ekan, bug'doylar mana. Qaynatib, keyin dukadan o'tkazilgan nimamizni bedamizni yer yong'oqmidi? Bedami yer yong'oq mana maydagi dukadan o'tkazib, o'sha uchalasini, to'rtalasini, pashi 5 xil narsa aralashtirib, sho'lxa berilmaydi ekan. Omuqda qilib, har bittasiga bir chelakdan berishar ekan. Mana shunda. Pochoq yemaydi. Sho'lxa pochoq berishmaydi ekan. Mana shunda. Necha litr desam, 7 litrlimi shular endi? 7 kilo. 7 kilo olinglar mana. Mana shunda ertalab bitta qo'shqirga bittadan, yashaki 6 paxir solinar ekan mana shunda. Ertalab 6 ta, kechikpaydi 6 ta. Bo'ldi, shu bilan hech narsa yemaydi ekan. Mana qo'chqor necha oy bo'ldi shu darajaga kelguncha hozir? Arrig'imda olganingizda? Bundan arrig'imda. Arrig'i. 6 oy bo'ldi. 6 oy. 6 oy endi primerni necha kilogram? 70 kilogram shunaqa atrofida. Yo'q, 65 kilo. 60 kilo. 65 kilolik qo'ylar bo'lgan ekan. Mana 6 oy davomida hozir bular kami 135 kilo kerak, hami? 100 kilo oshiq. 100 kilo oshiq hammasi. Tirik go'sht 100 kilo oshiq, ha? Tirik vazni уже 150-150 kilo, 145 kilo, 160 kilo. Eng kami 140 kilo olinglar, ha? Bu juda katta qo'chqorlar ekan. Mana tirik vazni 140 kilo, 150-160 kilogrammgacha bo'lgan qo'chqorlarimiz. 6 oy davomida yemlashdi xuddi shu holatda. Yeyishga qarab 105-110 kilo kelar. U zangoran 110 kilo shunday. Tirik vaznimi? Tirik vazni, ha? Yo, tirik vazni 160 kilo. Tirik vazni 160. Siz go'shtini aytyapsiz-da bularda, ha? Ha.
akalarimiz bunaqalardan o'sha so'yib berishganiga o'sha go'shtni aytishadi. Bu tirik vazni 160-170 kg ekan. O'sha narigilar bularni juda katta qo'shqonlar ekan. O'sha ikki mahalli degan bo'ldi. Yeyishiga qarab, ko'tarishiga qarab berilaveradi. Birinchi olib kelganda ozroq beriladi. O'sha mana bundan oldingi video syomkalarimizdan qo'yib oqsildan ko'rsatganmiz. U akalarimizdan xuddi shunaqa makka bug'doy o'sha arpani qaynatib berishar ekan. Qaynatib berganda gap katta ekan. O'sha qaynab dimlab oshga o'xshab dimlab bersa qo'y o'ziga o'sha yegan narsasini pashti 85-90% o'zida olib qolar ekan. Qolgan 10% o'sha axlat bo'lib chiqib ketishi mumkin ekan, xolos. Semirishi zo'r, o'zgarishi zo'r. Mana uchinchi shunaqa uy sharoitida qo'y boqish nimasi uchinchi syomkam bo'lyapti. Hammasidan akalarimiz o'sha bir xil nimani aytishyapti. O'sha makka bug'doy nimani birinchi pishirishib turib, dimlab oshga o'xshatib, keyin muzlagandan keyin o'sha xolos o'zingizning nimangizga qarab, xolos beda bo'lmasa o'sha yeryong'oq nimasini dukada o'tkazib aralashtirib olmoqda qilib beriladi. Akam sho'lxa berishmaydi ekan, lekin mana ventilyatorlar qo'yib qo'yishibdi. Bo'sh yurar ekan hammasi, kletkada emas. Suvlarni xohlaganda ichib, xohlaganda yotib, xohlaganda turib, mana qo'ylarimiz juda toza turibdi mana. Mana bu yerda ikkinchi qo'ylarimiz boshqa partiyadagi nimalar. Bular jinni, ulardan kichiroqmi bular? Bir xil, ha? Hammasi bitta partiyaga qo'yilgan. Mana oppoqlardan bor ekan, edilboyslarning oqlaridan. Hammasi bir xil ekan. Bitti en katta kilogram neçe kilogram? Kızık tortgen misiniz? Trik vazna. Trik vazna 165 kilogram. 165 kilogram. En katta trik 165 kilogram. Trik vazna. Koçkarlarımız bana zor. Urukka, yaki. Aslında ben önce 150 ile 160 kilogram ortası koydum. 130 kilogram yok ekendi bunun için de? Yok 130 kilogram yok. 130 kilogram yok ekendi. Betimizden şabada muz de. Hiç kanaka koydu hediyem, hiç kanaka nana hediyemek olmuyor. Pastelerini bana ventilatörü yutturar ekendi. Tagi tozalanmaydi. O'zi shuna qurib turadimi, nima qilib? Qurib turadi. Har zamonda, ha, shunday bo'lib kelsa. Sak ko'tarsa shipirib turadigan, o'zlari aqabaqa yurib qurib turadigan. Bular ham xuddi shu holatda deyiladi mana. Dukudan o'tkazilgan o'sha yeryong'oq pali va bedamiz va o'sha nimani makka bug'doy arpani qaynatishib berishar ekan bularga mana. Hammasi turibdi. Tojikiston mana sarg'i shakllar bittasi. Qizg'ish. Tojikiston degidan, ha? Hozir hammasi bitayapti, o'sha olib chiqishadi. Aka, bular ichida sotiladimi hammasi xudo xolasa uruqqa? Nimaga desa, ha, sotiladiganlar, ha, xudo xolasa. Mana ish hozir bo'lsa, nomerlarni video davomida diqqat bilan ko'rsangiz, aytib ketamiz akamiz nomerlarini. Oladiganlar, iltimos, iloji boricha oladigan qiziqqanlar telefon qilsalar, xudo xolasa, adreslarni tushuntirishar ekan, o'zlarining ko'zlari bilan ko'rib baho qilib, yo'q hisob ketaversa. Mana qo'ylarimiz 4-ta 6 ekan, bular hammasi katta qo'ylar mana. Uruqqa qo'yadigan, xolasiz to'y marosimlarga, короче, juda katta qo'ylar ekan. Mana qo'ylarni bozorda ham ko'rganim yo'q edi mana. Hammasi bitta mana naval turar ekan, bir-birini suzmaydi ekan ham, juda yuvosh. Yeydi, yotadi, turadi. Qo'chqorlarimiz a'lo darajada mana. Bular ham 6 oy davomida emlangan, aka bular, ha? 6 oy 1 yilligi bor. Mana menga 1 yil bo'lgan. Mana shular Tojikistondagi shu, ha? Mana Tojikistonni hisoratdan tozasidan qilaman deganlar mana quloqlari bitta. Mana shu. Olganingizda kichkinamidi? Olganimda kichkina qo'ydim. Chi yo'q edi-da, hozir endi 4 taga buzdi. Olganda chi yo'q edi mana. Chi yo'q. Mana qo'chqorlarimizni ko'ryapsiz, olganlarda tishlari yo'q, chi yo'q ekan mana. Bitta, ikkita, uchinchi, mana shu ham bo'lsa kerak-da Tojikistondagi. Mana shu bitta, ikkita, mana shu. Uchalasi Tojikistondagi, qolgani hammasi Qirg'izistonda, o'sha Edilboyski parodalardan ekan. Mana mo'yinlarni ko'ryapsizmi? Kostyumasi otga o'xshab turibdi mana. Hozir hammasini vaqa chiqarib bitta-bitta ko'rsatamiz. Ko'rib o'zlaringiz baho berishlaring. Bitta jinni chuqur, o'sha jinni kichina ko'rish ham mumkin. Videoda ham jinni kichinaroq ko'rinadi, lekin o'z ko'zingiz bilan ko'rganingiz boshqa. Toza hisori qilaman deganlar, uruqqa qo'yaman deganlar. Mana mana shu toza hisori ekan. Hamma yo'q butun mana quloqlari ham hech qanaqa aybi yo'q, semizligi. Dumbalari ham raketa dumbajon, unaqa yurganda, yugurganda o'zini vesini aqaba nima qilmaydi, osilmaydi. Hammasi raketa dumba mana. Qo'yib turibsiz, qo'ylarni bemalol turishdi. Yunglarni bular olindimi o'zingiz yaqinda oldingizmi ularni? 5 kun, 6 kun bo'ldi. 5 kun, 6 kun bo'ldi. Bu oqimiz mana bu juda yo'g'on ekan. Qolganli qo'ylarimizga qaraganda yo'g'oni mana shu ekan. Edilboyski parodalardan. Mana Edilboyski qo'ylarimizda 3 yasharligini 6 tish qo'yimiz mana. Bo'yini ko'ryapsiz. Vazni 100 qancha dedingiz? 165 kilo. 165 kilogram ekan. Edilboyski oppoqda mana. Oqidan qiziqadiganlar bo'lsa mana sotiladi xudo xolasa. Narx qanaqa ekan buni endi? Narxi? 7,5 million. 7,5 millionga jichapcha tushib beradi. Kesalaring o'zlaringiz ustida savdo qilasizlar xudo xolasa.
Bu hazır telefon arkayla aytilganimda iş bitmedi. 7,5 milyon kam bor ekan. Go'shtga hisoblaganda ham 100 kilodan oshib bo'lsa kerak, aka. 115 kilo shunaqa ekan. Akalarimiz o'zlari o'sha yerda o'zlari tanish qassob nimalar olib ketishar ekan. Shunaqa nimalar sotishibdi, shunaqa 100 kilodan oshiq ekan. Kesinlikle yani, Xudo xolasa narxini kelishib olasan mana. Bu oqi 7,5 million kam bor ekan. Edelweiss paroda 3 yashar. Mana. 6 oy davomida yemlangan. Bo'ldi, buni olib kirib o'yna ekan. Qo'chqarimiz ham qo'chqa mana. Havasga bo'qaydigan mana. Oppoqda. Mana keyingi qo'yimiz bu Tojikistondagidanmi? Tojikiston hisori qo'chqonlarida mana. Bu ham o'sha 165-160 kg ekan. Pashta hammasini vezlari bir xil ekan. Nimaga deganda yoshlari ham hammasiniki teng ekan, yeyishi ham bir xil, keyin vezlari ham bir xil ekan. Bu ham o'sha 7,5 dan kam bor. Kelishlar Xudo xolasa 1-2 kilo aqa-baqa bo'lishi mumkin vezlari orasida, lekin hammasi bir xil qo'chqonlar mana. Tojikistonda hisori qo'chqonlardan qiziqqanlar bo'lsa mana. 160 kilo, 165 kilo tirik vazni shunaqa ekan bular mana. Uruqqa, to'y marosimlarga oladiganlar bo'lsa mana qo'chqarimiz. Qop qorasidan. Mana Tojikistonning Qoratepa, o'sha Qoratepa degan joyini, o'sha hisori haqiqiy toza hisorlardan 160 kilo ekan mana shu. Qo'chqarimiz yoshi bu 4chimi? 4 ekan, 2 yashar o'tdi mana. Bu ham xuddi shunaqa narxi, pashti vesi bir xil kelaveradi. Narglar bilan vesi bir xil kelaverar ekan. Nimaga deganda shu yeyishi hammasi bir xil ekan. Bo'yi bas hamma yo'q joyida, quloqlari butun. Uruqqa qo'yaman degan akalarimiz bo'lsa, mana shoshilinglar, mana zo'r qo'chqarimiz. Haqiqiy Tojikistonning toza hisorlaridan. Dumbalari ham raketa dumba. Hech qanaqa yurganda o'ziga nima xalaqit qilmaydi. Endi ular o'zi yuraveradi. 50 ta 60 ta o'sha sovuqlarga bemalol yaraveradigan qo'chqarimiz. Mana keyingi qo'yimiz ham o'sha Tojikistonning hisori qo'ylaridan. Hammasidan ixcham, hammasidan semizi zo'ri mana shu ekan mana. Juda to'nlari ham bir tekkisa yosh ekan. Ham yosh, ham bo'yi ham baland. Kilosi ham o'zi qolganlarga qaraganda kilosi ham og'irroq kelaverar ekan. Bu 170 kilaga yaqin bo'lsa kerak, tirik vazn, ha? Ha, to'shlarni ko'rishingiz mumkin. 170 kg tirik vazni, bu ham o'sha 7,5 million kam bor. Xudo xolasa, kelishib olasizlar narxini. Quloqlari butun o'sha Tojikistonning hisori qo'ylaridan. Uruqqa qo'yaman deganlar bo'lsa, mana shoshilinglar. Qo'y boqadigan akalarimiz mana haqiqiy qo'chqonlarni zo'rlar uruqqa qo'yadigan. Masalan, nima deydi? O'zimizning qishloqda aytgan qo'chqonlarning dodalari. Bo'ldi, aka, olib yuraveraing. 7,5 million buni ham kam bor. O'sha 110 kilo, 115 kilo nag'ida ekan go'shi. Go'shga pishigan. Tirik vazni 170 kg. Mana keyingisi Edelweiss parodalardan mana qizillardan mana. Qizil deymizmi, sariq deymizmi? Edelweiss paroda tirik vazni 170 kg ekan buni. Buni qanaqa narxi buni? 7,5 kam bormi buni ham? 8 million. 8 million so'm kam bor ekan mana. Uruqqa qo'y. Yoshi necha yashar bu? 6 yash. 6 tish. 6 tish ekan, 3 yashar ekan mana. 170 kg tirik vazni. Juda katta qo'chqor ekan mana. Edelweiss paroda buni yemlasa yana semiradi deyishyapti. Qo'chqorimizni mana zo'ridan mana. Terisi hali bo'shmi hali deri? Ya'ni et turadi, ha? Ha, teri hali bu 200 kg chiqadigan qo'ylar ekan, Xudo xolasa. Edelweiss mana zo'rlaridan mana. 170 kg tirik vazni. Shu go'shi 120-130 kg kelaveradi deyishyapti, Xudo xolasa. 120 kg keladi kam bilan. 8 million kam bor ekan mana, aloqaga chiqaversa Xudo xolasa. Qo'chqorimiz zo'r mana. 6 oy davomida yem ekan. Shu mana hurmatli obunachilar, endi hammasini olib chiqishdi, endi iloji yo'q, bular jinday nima ekan, bular charsiroq ekan. Shuning uchun har bittasini olib chiqishdi imkoni bo'lmadi. Bitta-bitta olib chiqib, mana hammasi bir-biridan qolishmaydi, hammasi sotiladigan. Xolasiz uruqqa o'sha zot qilaman deganlar bo'lsa, mana qassob akalar bo'lsa ham telefon qilsalaring bo'laveradi. Hammasi tayyor. 140 kg bilan 170 kg bo'lgan tirik vaznda qo'chqorlarimiz. Ama sotiladi, narxlarini aytdik, o'sha 7 milliondan 8 milliongacha bo'lgan narxda, Xudo xolasa. Qolganini telefon qilib, telefon orqali kelishib, yo bo'lsa kelib ko'rasizlar, adreslarni tushuntirishadi. Iloji boricha o'sha oladigan akalar bo'lsa, iltimos oladiganlar telefon qilib kelsalar yaxshi bo'lardi. Ko'pchilik telefon qilishyapti deyishyapti, boshqa nima qo'y bilan shug'ullanadigan akalarimiz telefon qilishib olishmayapti, faqat narxini bilib qo'yishyapti. Aka, Xudo xolasa nasib qilsa olamiz deb qo'yishyapti deyishyapti. O'shanga agar haqiqatdan ham ishqiboz bo'lsa, oladigan bo'lsa, mana telefon qilaverasizlar. Qo'chqonlarimiz haqiqatdan ham juda yirik. Kelib ko'rsangiz, ko'zingiz bilan o'zingiz ko'rasiz, kilogrammlarini tortib berishadi, kelishasizlar.
adreslerini tushuntirishdan xudo xolasa. Aka nomingizni berasiz endi. 91 91li. 140 00 00 27. 140 00 27 raqamiga aloqaga chiqib, Telegram bor aka. Telegram bor aka, xudo xolasa mana telefon qilib iloji boricha kunduzi telefon qilishga harakat qilsa, kechqurun qilmay qo'yaversa, o'sha kunduzi kechki payti 6-7 gacha telefon qilaversa, xudo xolasa, oladiganlar bo'lsa aloqaga chiqib, mana qo'chqanlarimiz. Mana bu yerda o'sha bunday qo'chqanlarimiz. Bu yerda 2 ta, 4 ta, 6 ta, 8 ta, 9 ta bu yerda. 9 ta. Aytdan ishda edi 6 ta. 15 ta ekanda, 15 ta qo'chqanimiz bor. Hammasi o'sha 100 kg tepasidagi 140 kg'dan 170 kg'gacha alaytdi o'tdim. Shunaqada vestdagi qo'chqanlarimiz. Uruqqa qilib olaman degan bo'lsa, uruqqa bor, toza hisori kerak degan bo'lsa, mana akalar ko'p obunachilarim so'rashatiradi. Tozasi, tozasi 3 ta bor ekan o'sha Tojikistondagidan. Shoshilinglar, telefon qilinglar, aloqaga chiqib olib qo'yinglar. Bu hozir videoni 1-2 soatda qo'yib yuborsak, xudo xolasa o'sha bilan qolmay qolishi mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, hurmatli obunachilar, qo'yish qo'zar, like bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar va kanalimizni rivojini podlissa qilib, akalarga, do'stlaringizga podlissa qilib turinglar. Like chiqanaqa sizlardan pul olmaydi, faqat videoyimizning reytingini oshirib beradi va sizga o'xshagan aka-ukalarimiz, musofirda yurgan, shu qo'yga qiziqadigan akalarimiz ko'rishiga sababchi bo'lasiz, xolos. Shu keyingi videolarimizda ko'rishguncha, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.